Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hammangizga boshlanganingiz xayrli bo'lsin. Yana bir mashinamiz Cobalt mashinamiz bo'ldi. Avtomat qarab 2024-yilda ishlab chiqarilgan 5 probek. Mashinamizning narxi 166 million so'm bo'ldi. 3000 mmda hisoblab, birinchi nomer metal chexol, polik, balon hamma narsasini qilib beradigan bo'ldi. G'azovatdan naqd pul oladi. Yaxshilaringiz razi bo'ladi. Gelaversa xizmatdamiz. Ketdi mashinamiz. Bir anda mana xudo xolasa, hozir kattoy bilan damazimiz savdosi o'tibdi. Bundan videosini qo'yamiz.